Assalomu alaykum. Ahrorbek kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoroligimiz orqali Payer hamyonidan qanday qilib to'liq foydalanish mumkinligi va kriptovalyutalar sotib olish, sotish, birjadan foydalanish va hisobni to'ldirish va pul chiqarish to'g'risidagi kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Videorolikni ko'rishdan oldin videoga like va kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Demak, Payer hamyoniga kiramiz. Ya'ni birinchi videoroliklarimiz davomida ko'rsatib o'tilgan Payer hamyoni qanday qilib ochiladi va qanday qilib o'sha nastroyka bo'limlarini sozlab qo'yish to'g'risidagi barcha ma'lumotlar berib o'tilgan. Endi esa bu yerdan kirganimizdan so'ngra asosiy sahifani ko'rsatadi. Bu yerda barcha ma'lumotlarni doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin. Bu adres esa barcha o'sha 3 ta valyutani qabul qilish uchun ishlatiladi. Bu valyutalarga esa dollar, yevro, rubl kiradi. Boshqa valyutalarning esa o'zini asosiy manzili bor. Bularni so'ngra ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda esa hozirda Bitcoin kursini ko'rsatib bormoqda. Ya'ni bir Bitcoinimiz esa 11945 dollarni tashkil qilmoqda. Necha dollarga ko'payganligini ham pastda ko'rsatib o'tilgan. Boshqa valyutalarni ham xuddi shunday qilib ko'rishimiz mumkin. Bu yerni tanlaganimizdan so'ngra barcha valyutalar chiqishni boshlaydi. Qaysi biri kerak bo'lsa shuni tanlab, narxini ko'rib kuzatishimiz mumkin. Endi esa bu yerda 3 ta asosiy valyuta bor. Ya'ni Payer hamyonining afzalligi 3 ta valyutadan tashqari yana kriptovalyuta hisoblarini ham qabul qiladi. Endi esa bu yerda ko'rsatib o'tilgan dollar valyutasini ko'rishimiz mumkin. Valyutasini tanlaganimizdan so'ngra shu valyutani to'ldirish imkoniyatlari to'g'risidagi barcha ma'lumotlar faollashadi. Birinchi bo'lim orqali hisobni to'ldirishimiz mumkin tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra to'ldirish mumkin bo'lgan barcha koshlok va hamyonlar manzili ko'rsatib beriladi. Qaysi biri sizda bo'lsa, shu orqali to'ldirishingiz mumkin. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda to'ldirish uchun o'sha to'ldirmoqchi bo'lgan summani yozamiz yoki kashlogingiz Kiwi rublda bo'ladigan bo'lsa, o'sha rubl valyutasini o'sha tanlagan holatda foydalanishingiz mumkin. Endi esa bu yerga summani yozamiz. Misol tariqasida 1888 rubl to'ldirmoqchi bo'lsak, shuni yozamiz. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri konvertatsiya qilib bu yerga dollarda hisobingizga kelib tushadi agar Payer dollar hamyonini to'ldirmoqchi bo'lsangiz. Endi esa bu yerga o'sha to'ldirish uchun Kiwi koshlok manzilini yozasiz, bilasiz, telefon raqami orqali o'sha manzil ko'rsatilgan bo'ladi va so'ngra dalay tugmasini tanlab, o'sha kerakli bo'lgan to'ldirish kerakli bo'lgan barcha o'sha ma'lumotlarni to'ldirib to'g'ridan-to'g'ri hisobga o'tkazishimiz mumkin. Endi esa boshqa bo'limini ko'rsatib o'taman. Yana bir bor tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra mablag' o'tkazish uchun xizmat qiladi. Pastda ham bu bo'lim bor. Qaysi biri kerak bo'lsa, shundan foydalanishimiz mumkin. Endi esa o'sha hisobimizdagi Payerda mavjud bo'lgan barcha mablag'larni boshqa kashloklarga o'tkazish uchun xizmat qiladi. Bu yerda esa bir qancha bo'limlar ko'rsatilgan. Qaysi kashlok sizda mavjud bo'lsa, o'shanga o'tkazib olishingiz mumkin. Yana bir bor Kiwi bo'limini tanlaymiz. Kiwini tanlaganimizdan so'ngra Kiwi rublni ham tanlab qo'yishingizni tavsiya etaman. Ya'ni qaysi biri o'sha Kiwi valyutasini qabul qiladigan bo'lsa, sizda rubl bo'lsa, rublni tanlang. Dollarda bo'lsa, dollarni tanlang. Endi esa bu yerda o'tkazmoqchi bo'lgan summa, ya'ni valyutani tanlaymiz. Misol tariqasida sizda Payer yoki Payer dollar bo'ladigan bo'lsa, dollar bo'limini tanlaysiz. Rubl bo'lsa, rubl, yevro bo'lsa, yevroni tanlaymiz. Rublni tanlaymiz. Misol tariqasida hisobimizda rubl bor, shuni Kiwiga to'g'ridan-to'g'ri o'tkazmoqchimiz. Buning uchun o'sha o'tkazmoqchi bo'lgan summani yozasiz va o'sha telefon raqamni yozib to'g'ridan-to'g'ri o'sha hisobga jo'natishimiz mumkin dalay tugmasini tanlagan holatda. Endi esa keyingi bo'limlarni ko'rsatib o'taman. Keyingi bo'limlar orqali mablag' almashtirish uchun xizmat qiladi. Mana bu yerda ham joylashgan, ya'ni hisobingizda kriptovalyuta bo'lsa, shu yerda to'g'ridan-to'g'ri boshqa mablag'ga aylantirishingiz mumkin yoki dollar bo'lsa rublga, rubl bo'lsa yevroga va barcha imkoniyatlar ko'rsatilgan. Bu yerda esa ko'rsatilmoqda nima berasiz va nima olasiz. Endi esa bu yerda bizda rubl bor, misol rubl bor. Shu rublni biz dollarga aylantirmoqchimiz. Buning uchun summa ko'rsatasiz, ya'ni sizda 1 rubl bor. Bu yerni bosganimizdan so'ngra shuncha mablag' olishingizni to'g'ridan-to'g'ri hisoblab ko'rsatib bermoqda. Mana bu tugmani tanlab ko'ramiz, ya'ni almashtirish uchun tanladik. Tanlaganimizdan so'ngra to'g'ridan-to'g'ri mablag' hisobimizga almashganligini ko'rsatib o'tmoqda. Hisobimizda bu yerda ta'kidlab o'tishicha 0.06 dollar mavjud ekanligini
ko'rsatmoqda. Boshqa valyutalarni ham almashtirishingiz mumkin. Misol tariqasida sizda Bitcoin ishlagansiz, Bitcoin valyutasi bor. Shuni to'g'ridan-to'g'ri o'sha Payer valyutasiga o'tkazmoqchi bo'lsangiz, shu raqamni yozamiz, ya'ni qancha Bitcoin bo'lsa, o'sha sonni yozib, to'g'ridan-to'g'ri hisobga keltirib tushirishimiz mumkin. Bu yerda esa o'zi avtomatik tarzda hisoblab ko'rsatadi. Mana ko'rib turganingizdek, shuncha mablag'ni tashkil qiladi. Bu yerda esa qaysi kashlogga tushirmoqchimiz? O'zi Payer kashlogida 3 ta valyuta mavjud. Boshqa valyutalarga ham almashtirishimiz mumkin. Agar Bitcoin bo'lsa, Bitcoindan boshqa valyutaga ham olishimiz mumkin. Sizda Litecoin bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri misol Bitcoinga aylantirishingiz mumkin. Misol Litecoinni Bitcoin Cash'ga yoki teskarisiga, bularni boshqasiga ham aylantirishimiz mumkin. Qaysi valyutaga aylantirmoqchi bo'lsak, o'sha valyutani tanlab to'g'ridan-to'g'ri aylantirishimiz mumkin. Ko'rsatib, o'zi hisoblab ko'rsatib beradi, qancha almashtirmoqchi bo'lsak. Endi esa balans bo'limi orqali yana bir bor kirib tekshirib ko'ramiz. Hisobimizda esa 0.07 dollarni tashkil qilmoqda. Rublda 1 edi. To'g'ridan-to'g'ri o'sha dollar valyutasiga o'tkazib oldik. Shunday qilib foydalanishingiz mumkin. Endi esa ko'pchilik beradigan savollarga javob berib o'tamiz. Ya'ni birja orqali qanday qilib Bitcoin sotib olinadi? Bu yerda esa sotib olmoqchi bo'lgan valyutani tanlaymiz. Ya'ni ko'rsatib o'tilgan qaysi valyuta orqali sotib olmoqchisiz? Bitcoin sotib olamiz va dollar orqali to'lamoqchimiz. Birinchi navbatda Bitcoin bo'lsa Bitcoin tanlaymiz. To'lash uchun Litecoin bo'lsa Litecoin orqali ham to'lashingiz mumkin. Hisobingizda shuncha Litecoin bo'lsa yoki naqd o'sha elektron pul bo'ladigan bo'lsa pulni tanlaymiz. Misol rublni tanladik. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda ko'rsatib o'tmoqda. Bir Bitcoin esa shuncha rublni tashkil qiladi, ya'ni 869 ming rublni tashkil qiladi. Taklif qilingan narx ham bu yerda ko'rsatib o'tilmoqda. Sotib olish uchun mana bu tugmani tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda narxlari ko'rsatib o'tilgan, ya'ni shuncha Bitcoin oladigan bo'lsangiz, shuncha mablag' to'lashingiz kerak degani. Boshqalari ham ko'rishingiz mumkin. Qaysi bir narx sizga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'shani tanlab olishingiz mumkin. Keyingi bo'lim esa sotuv bo'limi hisoblanadi. Prodaja bu bo'lim orqali o'sha to'g'ridan-to'g'ri o'sha sotishingiz mumkin. Ko'rsatib o'tilgan, taklif qilingan yoki sizda bularda bo'lmagan boshqa Bitcoin yoki boshqa pul bo'ladigan bo'lsa, Sazdat bo'limini tanlab o'zimiz faollashtirishimiz mumkin. Bu yerda esa hozir esa sotuv bo'limi ko'rsatilmoqda. Bizda esa bu yerda qaysi valyuta mavjud bo'lsa, shu valyutani tanlab o'tamiz. Misol Litecoin sotmoqchimiz. Bizda esa Litecoin quyidagi ko'rinishda mavjud. Yozamiz. Yozganimizdan so'ngra bu yerda ta'kidlab o'tmoqda, jami narxi shunchani tashkil qilmoqda. Bitcoinni jami hozir kurs va valyuta bo'yicha narxi shunchani tashkil qiladi. Endi esa biz shuncha Bitcoin sotadigan, Litecoin sotadigan bo'lsak, shuncha rublni hisobimizga kelib tushishini ta'kidlab o'tmoqda. Komissiyaga oladigan narxni ham ko'rishingiz mumkin va produkt tugmasini tanlab sotishimiz mumkin yoki sotib olish. Bu ham xuddi shunday покупка bo'limi orqali sotib olishimiz mumkin. Bu yerda berasiz, ya'ni addayu beraman degani, ya'ni rubl orqali to'lamoqchi bo'lsangiz o'sha valyutani tanlab olishingiz shart. Yoki yevro bo'lsa yevroni tanlab olasiz. Bu yerda ko'rsatib o'tmoqda. Dollar bo'lsa dollarni tanladik. Bu yerda esa 467 dollar beradigan bo'lsangiz shuncha Litecoin sotib olishingiz ta'kidlab o'tilgan. Oddiy, hech qanday murakkab joyi yo'q. Barcha o'sha foydalanib ishlatishingiz mumkin. Va boshqa bo'limlari ham ko'rsatilgan, ya'ni siz o'sha sotib olish yoki o'sha sotish uchun quyidagi buyruqlarni ham berishingiz mumkin. Mana bu yerda новый order bo'limi ko'rsatilgan. Ya'ni shuncha narx beraman, ya'ni shuncha Litecoin sotib olaman. Misol tariqasida yozamiz, 15 dollar beraman u 0.4 sotib olaman degan buyruq berishingiz mumkin. Agar to'g'ri kelsa, biror kim o'sha sotib oladi yoki shu ko'rinishda qolishi mumkin. Sotishda ham xuddi shunday hisoblanadi. Bu yerda esa qancha Bitcoin yoki boshqa valyuta sotadigan bo'lsangiz, o'shani tanlaymiz. Misol Litecoinni tanladik. Tanlaganimizdan so'ngra shuncha Litecoin beraman va shuncha mablag' olaman degan buyruqni berishimiz mumkin yoki to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatilgan raqamlarni o'zgartirib qo'yib boshqacha narxda sotishimiz ham mumkin hisoblanadi. Endi esa Bitcoinlar to'g'risida qisqacha to'xtalib o'taman. Har bir Bitcoin, Litecoin bular barchasi o'sha kriptovalyuta hisoblanadi. Bularda esa o'zining asosiy manzili bor. Manzilni olish uchun shu qaysi valyuta orqali chiqarmoqchi bo'lsangiz o'shani tanlaymiz. Bitcoinni tanladik.
Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda poполнить balans, ya'ni hisobni to'ldirish deb yozilgan. Shuni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda shu adresga Bitcoin o'tkazishingiz mumkin, kopiya qilib olishimiz mumkin mana bu tugma orqali va shuningdek asosiy narsa bu yerda shuncha mablag'ni qabul qiladi. Bundan kam mablag' o'tkazishingizni tavsiya qilmayman, chunki bundan kam bo'lgan mablag' hisobingizga kelib tushmaydi va yo'q bo'lib ketadi. Boshqa valyutalar ham xuddi shunday qilib adresini olishingiz mumkin. Qaysi valyuta kerak bo'lsa adresini olib, o'sha qancha mablag' qabul qilish mumkinligi ko'rsatib o'tilgan. Shunga e'tibor berishingizni tavsiya etaman va boshqa ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Barchasi tushunarli deb o'ylayman. Videorolik to'g'risidagi savollaringiz va fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Videorolikimiz shundan iborat edi. Keyingi videoroliklargacha sog' omon bo'ling.